bu yırtkıçlar orasida yuzma-yuz qarama-qarshilik mana bunday tus oladi. Tulkining nigohlariga bir qarang, hatto burgut ham u bilan janjallashmaslikka qaror qildi. Hatto bo'ri ham yaqin atrofda burgut uchib yurgan bo'lsa xavf ostida bo'ladi. Chunki birgina katta burgut bo'rini yakkama-yakka bemalol yenga oladi. Yirtqichni yerga bosib, burgutni bo'ri ag'darib olmasligi uchun qanotlarini keng yoyadi. Bundan tashqari burgut o'z o'ljasini himoya qilib va hatto ikkita bo'riga bir vaqtni o'zida qarshilik ham qila oladi. Agar burgut xohlasa, kayotning o'ljasini tortib ham oladi.